Assalomu alaykum, ayol kundaligi kanaliga xush kelibsiz. Barchangizni o'z kanalimda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bugun biz siz bilan qishga pomidor va bodiriyni bankaga yopamiz. Bittasi pomidor o'zini so'kiga yopiladigan bo'lsa, ikkinchisi oddiy oksuzli suvga yopiladi. Marhamat, videomni ko'ring. O'ylaymanki, bu videom sizga yoqadi deb. Agar video sizga yoqadigan bo'lsa, albatta like tugmachasini ham bosib qo'yishni unutmang. Barchangizga katta rahmat. Mahsulotlarimni aniq kilosini opisiyaga yozib qoldiraman. Videodan keyin bemalol kirib ko'rishingiz mumkin. Bozordan pomidor olayotganimizda ikki xil pomidor olishimiz kerak. Iloji bo'lsa, bittasi ozgincha ezilgan bo'lsa ham bo'laveradi, kattaroq bo'lsa ham. Ikkinchisi xuddi mana shunaqa uzunchoq va kichkinaroq bo'lishi kerak. Bodirin, bolgarskiy, ezilmagan muroj, garimdori, karom, sarimsoq va lavr yaprog'ini hammasini yuvib, tayyor qilib olib qo'yishimiz kerak. Bankalarimizni toza qilib yuvgan bo'lishimiz kerak va sterilizovat qilgan bo'lishimiz kerak. Toza bankalarimizga eng birinchi bo'lib ezilmagan muroj, lavr yaprog'i, yer qalampiri, agar yaxshi ko'rsanglar, ko'katadan ham solsanglar bo'ladi va pomidor. Pomidor ikkitadan, bodirin yonlariga bolgarskiyni ikkiga bo'lib solamiz. Bolgarskiyni ichini tozalab solishimiz shart. Va ketma-ketlikda sarimsoq xohlasanglar 4 ga bo'lib solsanglar bo'ladi, xohlasanglar butunligicha ham solsanglar bo'ladi. Va karomni xohlasanglar 3 ga, xohlasanglar 2 ga bo'lib, agar yaxshi ko'rsanglar, karomni ham qo'shsanglar bo'ladi. Bankalarimiz soniga qarab alohida bir idishda, kattaroq idishda, ya'ni suv qaynab turgan bo'lishi kerak. Garimdori sovutganimizda agar juda ham achchiq yaxshi ko'radigan bo'lsanglar, garimdorini o'zigina olib solsak bo'ladi. Agar o'rtacha achchiq yaxshi ko'radigan bo'lsanglar, garimdorini o'zigina olmasdan solsak, qishgacha o'rtacha achchiqlikda saqlanadi. Va har bitta bankamizga qaynoq suvni qo'yib, qopqog'ini yopamiz. Va xuddi shu suvimiz soviguncha kutamiz, ya'ni 1 soat yoki 1,5 soat kutishimiz mumkin. Hozir biz pomidori so'klisini yopamiz. Pomidorimizni ichidagi suvlar yaxshilab sovib bo'lgandan keyin endi boya ajratib qo'ygan pomidorlarimizni o'zigina olib tashlaymizda 2 yoki 3 ga bo'lib so'k vijmalkada hammasini chiqarib olamiz. So'k vijmalkadan chiqarib olganimizdan keyin har bir 5 litrga 1 litr qaynagan suv qo'shishimiz kerak, chunki qaynash jarayonida pomidor so'klarimiz quyuqlashib ketishi mumkin shu sababdan. Pomidor so'kiga qaynagan suv qo'shganimizdan keyin hammasini yaxshilab umumiy aralashtirishimiz kerak. Hammasini aralashtirganimizdan keyin endi har bitta 3 litrli bankaga 2 osh qoshiq tuz va 3 osh qoshiqda shakar solamiz. Umumiy agar 5 ta banka 3 litrli 5 ta banka yopadigan bo'lsak, hammasini hisoblab solishimiz kerak. Shakar tuzga qaraganda ko'proq solinadi. Tuz sababi hali yana oksuz ham qo'shamiz, shuni hisobiga tuz kamroq ishlatiladi. Bankalarimizni ichidagi suvlari juda ham yaxshi sovidi. Endi bularni bizga keragi yo'q, to'kamiz. Hamma bankalarimizni suvini to'kamiz. Va bir idishda yana suv qaynab turgan bo'lishi kerak. Bankaning ustidagi qopqoqlarimizni ham qaynagan suvga solib qo'yamiz. Bo'shagan bankalarimizga pomidorni qaynab chiqqan suvlarini hammasini to'ldirib solishimiz kerak. Va oksuzimizni foiziga qarab 1,5 osh qoshiq yoki 2,5 osh qoshiq solamiz. Men ishlatgan oksuz 70% bo'lgani uchun men 1,5 osh qoshiq oksuz ishlatdim har bir 3 litrli bankaga. Agar siz ishlatayotgan oksuzingiz 10% yoki 9% bo'ladigan bo'lsa, bankangizni katta kichikligiga qarab 1 osh qoshiq yoki 2,5-3 osh qoshiqda oksuz ishlatishingiz mumkin. Bankalarimizni qopqog'ini yopganimizdan keyin har bittasini to'ntarib qo'yishimiz kerak va tekshirishimiz kerak. Qopqog'i chekkasidan agar ozgincha suv chiqadigan bo'lsa, demak qopqog'imiz yaxshi yopilmagan bo'ladi. Yoki bo'lmasam pastdan tepaga qarab ozgincha havo ketadigan bo'lsa, unda ham bilsak bo'ladiki, qopqog'imiz yaxshi yopilmagan bo'ladi. Buni yana boshqatdan yopishga to'g'ri keladi. Shunisiga ham e'tibor berishimiz kerak. Endi ikkinchi uslubdagi bankani yopamiz. Bu bankamiz ham yuvib tozalangan va sterilizovat qilingan bo'lishi kerak. Bankamizni eng tagiga lavr yaprog'ini, sarimsoq, xohlasanglar butunligicha, xohlasanglar 2 ga bo'lib solinglar. Va yanchilmagan muroj solamiz. Bodirinlarimizni chetlarini olmasdan yuvib tozalangan holatida solamiz. Va yer qalampirini solishimiz kerak. Agar yaxshi ko'rsanglar, yana bunga bolgarskiy qo'shsanglar ham bo'ladi. Garimdori ham va bir dona pomidor qo'shdim. Bularni hammasini bir xil qilib solganimizdan keyin bu uchun alohida kattaroq bir idishda suv qaynab turgan bo'lishi kerak. Hammasiga to'ldirib suv quyib chiqamiz. Mana bir xil qilib soldim.
Mana eng oxirida garimdorini ham soldim. Garimdorini o'zagini olganim yo'q, chunki juda ham achchiq bo'lib ketishi mumkin. Shu sababdan o'zagini olmasdan soldim. Sabzavotlarimizni bankalarimizga solib olganimizdan keyin endi qaynab turgan suvimizni har bitta bankalarimizni to'ldirib solib chiqamiz va solganimizdan keyin qopqoq bilan yopib qo'yishimiz kerak. Buni ham suvi o'zi bilan sovishini kutamiz. 1,5-2 soatlarda yaxshigina soviydi. Bankalarimizdagi suvlarimiz yaxshilab sovidi. Endi bularni bir qator idishga hammasini to'kishimiz kerak. Ya'ni bankalarimizni suvdan bo'shatamiz. Suvdan bo'shagandan keyin bankamizdan chiqqan suvni olovga qo'yamiz. Olovga qo'yganimizda 1 litr yana qo'shimcha qaynagan suv qo'shishimiz kerak, chunki bankalarimizga quyayotganimizda yetmay qolishi mumkin. Suvimizdan bo'shagan bankalarimizga ungacha tuz va shakar solib qo'yishimiz kerak. Har bitta litriga qarab, men 1 litrli bankalarimga 1 choy qoshiq tuz, 2 osh qoshiqda shakar solib chiqdim tayyor qilib. Va qaynagan suvlarimizni qaynoq holatida bo'lishi kerak. Qaynagan suvlarimizni bankalarimizga quyamiz. Darrov uksuzimizni solishimiz kerak. 1 choy qoshiqda uksuz ishlatdim. Uksuzimizni foiziga qarab ishlatamiz. Bankalarimizni qopqog'ini yopib bo'lganimizdan keyin bularni ham bir ko'zdan kechirishimiz kerak. Hamma bankalarimiz yopib bo'lganimizdan keyin endi qalinroq qilib, tegini qalinroq qilib, ko'rpacha yoki ko'rpa solamizda bankalarimizni teskarisiga o'girib qo'yishimiz kerak va ustini ham qalinroq qilib, xuddi shu holatda 2 yoki 3 kun saqlashimiz kerak. Mana shuning bilan videoim o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, sizlarga ozgincha bo'lsa ham foydali bo'ladi. Agar videom sizlarga yoqadigan bo'lsa, albatta like tugmasini bosib qo'yishni va fikr qoldirishni ham unutmanglar. Har bitta yozilgan kommentariy men uchun juda ham muhim. Siz bilan kelasi videolarimda yana ko'rishgunimizcha xayr, salomat bo'ling.